Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Quyonimiz bugun jun yulib qo'yibdi. Mana ko'rsatib o'tamiz. Mana jun yulib tug'ishga tayyorgarlik ko'rib qo'yibdi. Bu quyonimiz tug'adi yaqinda. Bugun yo ertaga tug'adi. Tug'sa bir video qilib ham chiqaramiz. Kanalimiz rivojlanishi uchun obuna va layk bosib qo'yishingizni so'rayman. Instagramda konkurs boshladik. Instagramda 1000 ta bo'lsak, bitta quyon qo'yamiz bolasidan, quyonni bolasidan o'ynab. Shartlari kommentariyaga layk bosib, kommentariya yozib, Instagram kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. 1000 ta bo'lishimiz bilan konkursda o'ynab yuboramiz. Nomini Instagram kanal nomini yozib qo'yib qo'yaman. O'tib obuna bo'lib qo'yishinglarni so'rayman. Layk va obuna bosishni esdan chiqarmanglar. Keyingi videolarda yanada bundan-da yaxshiroq videolar chiqaramiz.